Assalomu alaykum, ahli gurpa, aka ukalar, zo'rmisizlar, tinchmisizlar? Mana yana arzon so'ragan aka ukalar mirabi chiqardik mana. Arzon. Buncha bo'ldi. Jo'nada ishlatilgan mirabi, ikki сверка jiymagan. Mana 4 ta turibdi, 4 ta mana. Va nechi puldan bular narxi, Botir? Bo'lsa bu bir oy bo'lgan haydalganiga 12 600 ga beriladi. 12 600 so'm. Buni bo'lar buni 8000 bo'ldi. 8000 kabinali. Risorli. Risorli, ha, bir risorli. Aha. Bu 8000 so'm. 8000 so'm muomalasi bor. Ha, buni ham muomalasi bor. 12 600 muomalasi bor uni. Buni ham muomalasi bor. Bular 7000 ga. Bunisi 8000. Muomalasi. Keyin yangilarini bir ko'raylik. Telefon nomerini aytib o't. Telefon nomerasi 559 559 ayt. 36 36 66 06. 66 06. Bunakay yangi desalaringiz, пачка desalaringiz, buni xohlagan размер, xohlagan rang deysizlarmi? Xohlaganidan bor. Xo'sh, necha xil firma bor? Yana 3 xil firma bor. Aha. Bular Mizida. Necha pul bular? Bular 13,5 dan muomalasi bor. Muomalasi bor. Yana qanday firma bor? Bular Mizida, bular 13,5 muomalasi bor. Bular shunaqa. Bular 13. Ha. Запаска, домкрат. Запаска, домкрат hammasi bor. Aha. Bunalarchi? Bular 13,5. Mana barchalar ko'rib turganlaringizdek, o'tgan Bitta g'alab minovi bor, minovi bag'ish, buni bag'ishni birinchi sorti 12 600 bo'lar joyi muomalasi bor, tushamiz. Buni ham ключ, домкрат hammasi bor. Mana ko'rdilaringiz, mana yer to'lib turibdi. Mana yer to'lib turibdi. Mana nechta qoldi hozir? Hozir yettita qoldi. Yettita qolibdi. Yettita mana. Murabi arzon, tez ketyapti. Yana mayda yana bitta bo'shni bor. Mana yana bitta bor ekan, bo'sh deyapti. Uni ham narxini az so'rab bilamiz. Manaka yana bo'sh, bu ishlatilgan. Olti ham akkumulyatorlar qanday? Akkumulyatori 88. 88 сварка jiymagan. Сварка biron joy сварка jiymagan. Bir bitta mayda sal g'aribda. Ha, mana yeri ham bor ekan сварка. Boshqa biron joyda bor. Buni 6,5 yana muomalasi bor. Javob akkumulyatori o'lib qolishi. Balonlar yangi ekan. Balonlar hammasi yangi. Ko'ryapsizlar, nomer urilgan, qoidaviy tayyor turibdi. Nima deymiz, kimga kerak bo'lsa, mana shu jo'na aytib o'tgan nomerlarga telefon qilsangiz deyapsizmi? Mana ko'cha buyog'i Beshkapa Parsizdan keladi, o'zimiz Beshkapada, buyog'i Parsizdan kelayotgan yo'l mana. Mana buyog'i Qizilobod Kalmaksdan kelayotgan yo'l, Hamrayib Yo'lbosarning uyi desalaringiz aytadi. Mirob sotayotgan. Mana traktor ham sotiladi. Qancha bu? 150 000 deyapmiz, yana muomalasi bor. Ha, 150 000 muomalasi bor deyapti mana. Traktor ham sotiladi. Mana mirabi, mana bittasi ketyapti hozir mana. Birlashga ketyapti bu mirabi? Birlashga ketyapti mirabi? Mana ketyapti, bittasi sotildi uni. Birlashga. Birlashga olib boryapsanmi? Ha? Mana.